Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Xudo xohlasa, bugun 2 noyabr sanasidamiz. Yana bir shukuhli, fayzli kunga yo'lga otlanganmiz. Shamshodbek ukam bilan birgalikda. Assalomu alaykum hammaga. Bugungi manzilimiz albatta Samarqand viloyati Pastdarg'om tumani Taxtachi mahallasi, Yashnar akamning xonadoni, Jo'raqul bobomning xonadoni. Bugun tavallud ayyomini qarshi olayotgan ayajonimizga, Saodat onamizga baxt va saodat tilaymiz. Har doim mana shunday farzandlar qurshovida, nabiralar qurshovida yurishlikni Alloh nasib ro'za aylasin, ilohim. Eng baxtli kunlarimiz albatta mana shunday bo'ladi. Qani, ketdik. Assalomu alaykum. Eng aziz umid bor onamdir, suyanganimda xumorim, ko'zimning nuri onamdir. Menga oltin zar kerakmas, menga dunyolar kerakmas. Baxtimga onam bo'lsa bas, ko'zimning nuri onamdir. Mening aziz umidvorim, ko'zimning nuri onamdir. Yanganim dil xumorim, ko'zimning nuri onamdir. Kiraylikmi? Mening aziz umidvorim, ko'zimning nuri onamdir. Suyanganim dil xumorim, ko'zimning nuri onamdir. Shamshod, bitta pauza. Qadrdonlar, xudo xohlasa, bugun Samarqand viloyati Pastdarg'om tumani Paxtachi mahallasida ayajonimizni tavallud ayyomlari bilan tabriklash uchun yetib kelganmiz. Musofirdagi farzandlari albatta Yashnar akamning nomlaridan. Bugun qisqacha ayamiz umuman xabari yo'qlar. Emotsiyalarni ko'ramiz. Dadajonimiz bilan birgalikda bugun chiroyli damlarni birgalikda o'tkazamiz. Ko'ramiz, kuzatamiz. Qani, ketdik. Qalbimda tilagim bedor, onajonim, rahmat ming bor, yuzlari nurli onam bor. Ko'zimning nuri onamdir. Qalbimda tilagim bedor, onajonim, rahmat ming bor. Yuzlari nurli onam bor, ko'zimning nuri onamdir. Mening aziz umidvorim, ko'zimning nuri onamdir. Suyanganim dil xumorim, ko'zimning nuri onamdir. Mening aziz umidvorim, ko'zimning nuri onamdir. Suyanganim dil xumorim, bilgin, duolarim olib qoldi. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Ayajonimiz qanlar? Assalomu alaykum. Bilsang, vaqt kutib turmaydi, o'tib ketmasin deya yoshlik. Ko'chada gaplar otsam, qo'lim siltab ketar do'stlik. Ey! Onam esa boshim silab, achinadi menga sho'rlik onam. Stop, Shamshodbek. Fon berib turasiz. Avvalambor assalomu alaykum. Onajonlar, yaxshimisizlar? Saodat ayamiz kim bo'ladilar? Assalomu alaykum. Onajon, tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin. Rahmat, bolajonim. Mana shu guldastalarni qabul qilib olasiz. Rahmat, bolajonim. Avvalambor baxtimizga sog' bo'ling. Bugun kim nomidan keldik deb o'ylaysiz? Taxmin qilib ko'ra olasizmi? Menmi? O'g'limni nomidanmi deymanda. Kim ismlari akamni? Yashnarjon. Yashnar akamni. Albatta to'g'ri topdingiz, aya. Ha. Xudo xohlasa, bugun azizlar, Yashnar akam nomlaridan ayajonimizga ozgina bo'lsa-da quvonch ulashishlik uchun tashrif buyurdik. Bobojon, keling yonimizga. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Ayamni yonida turing, ilohim. Oh, kampiring yonida turamda men, ha. Har doim azizlar, mana shunday davrani xohlaymiz biz. Alloh nasib qilsin hammamizga. Bu dunyo qaytar dunyo, ota. Xudo xohlasa, mana shunday mehr, mana shunday e'tibor, xudo xohlasa, Yashnar akamga ham qaytadi. Umrlari ziyoda bo'lsin, ilohim. Musofirda ekan akam, yorug' yuz bilan oldingizga kelib olsin, ilohim. Oila bag'riga qaytsin. Mana shu to'rtala farzandini baxtiga sog' salomat bo'lsin. Ayam, nechaga kirdingiz? 64. 64. Xudo xohlasa, endi boshlanishi bu hali dadam bilan birgalikda. Hali 70, 80, 90, 100 hali davom etaveradi endi bu yog'i. Har doim azizlar, biz she'rlarimizni onajonlardan boshlaymiz-da. Bugun dadam bor ekan davramizda. Bugun dadam bilan boshlaymiz. Mayli, mayli, mayli. Dada bor, bizlar bor, mayli. Ey umri javhari davlatim otam. Yuzlari quyoshdir, mehribon otam. Sizga izdoshdirman abadul abad. Shu sabab ko'nglim shod, g'ururim otam. Sizningla bordirman ichra keng jahon. Shukrimni eshitsin ul buyuk Rahmon. Qalbingiz og'ritib, dilingiz og'ritib bo'libman nodon. Ey mening qo'li yo'l, bog'bonim otam. Tog' kabi sarviqor, savlatim otam. Ey umri javhari, yashang bolajonim. Davlatim otam. Bitta chiroyli qarsanglar bo'lsin. Yasha Bu bolajonim. meni nomimdan emas bu. Yashnar akamning nomlaridan. Ya mayli. Sizlar ayamizga endi aytsak bo'ladi. Bog'i Eram onamning guliga yetolmaydi. Yashang. Sochlarimni silagan qo'liga yetolmaydi. Agar dunyo boyliklarin boshimdan sochsalar ham, ana shu otamning topgan 3 to'rsim puliga yetolmaydi. Siz baxtim yo'lida nur sochgan onamsiz. Farzandlaringizni desa tog'dan ham oshgan ayolsiz. Dunyoda hech narsadan qo'rqmagan biroq bitta qo'rqqaningiz u ham bo'lsa, farzandlaringiz baxtsizligidan qo'rqqan insonsiz. Bog'i Eram onamning guliga yetolmaydi, sochlarimni silagan qo'liga yetolmaydi. Agar dunyo boyliklarini boshimdan sochsalar ham, otamning topgan 3 to'rsim puliga yetolmaydi. Ilohim baxtimizga sog' bo'lingizlar. Ayajonimiz uchun bitta chiroyli qarsaklar bo'lsin. O'yin bildim dunyoni, onam qadrin bilmadim, bildim hamma baloni, onam qadrin bilmadim. O'yin bildim dunyoni, Onam qadrin bilmadim, bildim hamma baloni, otam qadrin bilmadim, bilmadim men, bilmadim. Onam qadrin bilmadim, bilmadim men, bilmadim, otam qadrin bilmadim. Ishim qilib bahona, do'stlar bilan choyxona, men nomardmen devona, onam qadrin bilmadim, bilmadim men, bilmadim, onam qadrin bilmadim, bilmadim men, bilmadim, onam qadrin bilmadim. Dadajonim mani, onajonim mani, olamda ikkingiz yagonam mani. Dadajonim mani, onajonim mani, hali ham yonimda parvonam mani. Biringiz davlatim, biringiz jannatim, tugamas siz uchun aytilar rahmatim. Biz uchun har onda quvonchga to'lingda, 80-90da yasharib yuringlar. Dadajonim mani, onajonim mani, hali ham yonimda parvonam mani. Dadajonim mani, onajonim mani, hali ham yonimda parvonam mani. Ilohim baxtimizga sog' bo'lsinlar. Akamni farzandlarini, Jasminaxonni, Dunyoxonni, Parizodaxonni, Xadichabonni bir lahza agar mumkin bo'lsa chaqiramiz yonimizga. Kelinglar. Kelinglar, bola. Tog'a bersa qo'rqmaydi menimcha, ha endi. Dadasi Juda Allohim jonimni olmasa hali qo'rchoq kerak bitta bizga. kimni kim ekanini ko'raman ona. Davrimiz kelyapti shamolday yelib. Oz qoldi zo'r bo'lib ketaman ona. Ust-boshim eski deb noz qildi sanam. Kechib keldim bugun sevgisidan ham. Siz borsiz yonimda, menga nima g'am? Deb aytgan o'zingiz. Oz qoldi zo'r bo'lib ketaman ona. Yigit boshim egib qo'yganimcha yo'q. Harakat qilyapman yana va yana. Ko'zingiz yoshlarga to'lmayin tursin. Oz qoldi zo'r bo'lib ketaman ona. Yo'qchilikda ketar hammasi sotib. Eng sodiq do'stim siz bilaman ona. Duo qilib turing, Alloh kuch bersin. Oz qoldi zo'r bo'lib ketaman ota. Ey, yashang, rahmat. Allohim jonimni olmasa hali kimni kim ekanini ko'raman ona. Davrimiz kelyapti shamolda yelib. Oz qoldi. Ozgina qoldi. Zo'r bo'lib ketaman ona. Ilohim baxtimizga shu akam ham yuzi yorug' yuzda har doim mana shunday quvonchlaringizga, baxtlaringizga sherik. Bugun mana dadam she'rdalar, ayam she'rdalar. Rahmat bolam, Xudo bersin senga, sog'ligingda umringni bersin birinchi ochiratda. Umringiz uzoq Xudo bo'lsin, bersin, joningiz ha. sog' bo'lsin. Xayr barakangni bersin. Farzandlaring baxtiga omon bo'l, xotiring baxtiga qo'sha qaringlar bolajonim. Rahmat senga. Rahmat bolam, rahmat. Aka, Xudo xohlasa bugun eng samimiy niyatlar hammasi siz uchun bo'lyapti. Zafarlar cho'qqisim etgan tamakon, atrofimda to'ldi-ku do'stu qadrdon. Quvonchim hammaga qayg'uyim ilhom, alam qayg'ulardan charchadim onam. Cho'ntakda ko'paysa rangli qog'ozlar, burgutdek bekorla yetdim parvozlar. Bir so'zimga mushtoq bo'ldi tannozlar, Yolg'on tuyg'ulardan charchadim onam. Binovi barordan kelgan bir bo'ri, biz uchun ataldi davralar to'ri. Kimlarga baxsh etdim qalbimning qo'rin, soxta tuyg'ulardan charchadim onam. Cho'ntakda ko'paysa rangli qog'ozlar, burgutdek viqorla etdim parvozlar. Bir so'zimga mushtoq bo'ldi tannozlar, yolg'on tuyg'ulardan charchadim onam. Men hayotga bag'rim ochgandim biroq, shodlik tez tugarkan musibat ko'proq. Tuproqdan yaraldik bo'larmiz tuproq, alam qayg'ulardan charchadim onam. Sutday oqshom qo'ynida, ey mastlik umidi dilda, seni intiq kutarman, ey sahargacha men bedor. Istasang shu falakdan oyni olib beraman, yulduzlardan bo'yningga marjon taqib qo'yaman. Istasang shu falakdan oyni olib beraman, yulduzlardan bo'yningga marjon taqib qo'yaman. Arazlamang jonim, siz arazlamang, o'zim o'sma qo'yay shu qoshingizga. Yurak tuyg'ularim aytaman sizga, arazlamang mendan arazlamang. Talashmoq naqadar og'ir, ey ko'zlarimda tomchilar yomg'ir. Sen ham meni sevarding axir, to'ying kuni to'yib yig'ladim. Ko'rgan kunim g'am bo'ldi jonim, ey baxtim meni kam bo'ldi jonim. Yigit boshim ham bo'ldi jonim, to'ying kuni to'yib yig'ladim. Rahmat ustozlar, ba'zan shod ko'rindim, goh chekdim nola. O'zimcha hali ham bolaman bola, goh yolg'on, gohida rostdir bu dunyo. Onamning poyidan pastdir bu dunyo. Yugurib har yonga baxtni izladim. Yerdan topolmayin ko'kni ko'zladim, qo'shiqlar ko'yladim. Ko'p bor bo'zladim. Topgan shuhratidan mastdir bu dunyo. Onamning poyidan pastdir bu dunyo. Menga nasihatlar o'qima ey do'st. Rosting yo'q yolg'onlar to'qima ey do'st. Do'stliging 5 kunda yo'q deya ey do'st. Nag'malar qilmoqqa astdir bu dunyo. Onamning poyidan, bizning barcha onajonlarimiz poyidan pastdir bu dunyo deymiz. Onajon, yana bir bor shukrona kuningiz muborak bo'lsin. Tan sog'lik bo'lsin, yurtimiz tinch, elimiz omon bo'lsin, bolajonlarimiz joni sog' bo'lsin. Xudojonim mana shular umrimizga umr qo'shsin, sizlarga kishlaringga kuch qo'shib, tanijonlaring sog', doim yo'llaring, yuzlaring yorib o'ynab kelib yuringlar. Allohu akbar. Xonadonlaringizga faqat yaxshi kunlarda kelishni Alloh nasib qilsin. Rahmat. Ayajon, yana bir bor tavallud ayyomlar muborak bo'lsin. Rahmat bobojon, xo'p. Roj farishtadek yoyib 40 quloch davralarda o'ynasin onam, bolam debo bo'lar fidoyi, orzulari pokdir samoyi, yorug' yuzligima go'zal nuroni davralarda o'ynasin onam. Rahmat hammaga, sog' salomat bo'linglar.